Assalomu alaykum. Man insonlar bilan gaplashdim. Man bilan yana gaplashishga intilishadi. Ilohiy ayol kursiga qatnashganman. Man psixolog bo'lishim mumkinmi? Qiziqayapman. Shu sohaga o'zim o'qituvchiman. Sizdan tahsil olmoqchi edim. Ilohiy ayol kursiga qatnashgan bo'lsangiz, unda mandan uje tahsil olibsiz. Va mana shu kursda qatnashganingiz uchun ham mana siz aytyapsiz, sizga insonlar intilyapti. Chunki ilohiy ayol kursi avvalambor sizni o'zingizni qabul qilishingizga o'rgatdi. Chunki u yerda shunday dasturlar va texnikalar bor. Siz o'zingizni qabul qildingiz, o'zingizni sevdingiz, endi odamlar tashqi dunyoda sizga intilyapti. Chunki bizda nima bo'lsa, ichimizda o'sha narsa tashqi dunyoda ro'y beradi. Ya'ni men o'zimni sevdim. Men o'zimni qabul qildim. Men o'zim bilan o'zim ko'nglim to'ldi. Meni o'zimga bo'lgan muhabbatim ortdi va endi tashqi dunyo menga intilyapti. Va bu to'g'ri, xuddi shunday bo'lishi kerak. Bu birinchidan. Endi psixolog bo'lish uchun. Psixolog bo'lish uchun institutga o'qishga kirasiz, chunki psixologlikni men o'rgatmayman. Va men kurslar, ya'ni 2-3 oylik kursda psixolog bo'lish mumkin degan narsaga ishonmayman. Chunki bu 5 yil institutda o'tiladigan fanni 2-3 oyda berishni umuman iloji yo'q. Bu mumkin emas narsa. Shuning uchun psixolog bo'lish niyatingiz bo'lsa, albatta institutda psixologiya fakultetiga o'qishga kiring va haqiqiy psixolog bo'ling. Ya'ni soxta psixolog emas, haqiqiy psixolog bo'ling. Bu birinchidan. Ikkinchidan, agarda shaxsiy va ruhiy rivojlanishni istasangiz, unda ha bizni trening va kurslarimizga qatnashishingiz mumkin. Bizni tabibiy kurslarimiz bor, bizni boshqa mentorlik kurslarimiz bor, spikerlik kurslarimiz bor, trenerlik kurslarimiz bor. Bu kurslarimizga qatnashsangiz bo'ladi. Lekin bu kurslar sizni psixolog qilmaydi. Psixolog institutda 5 yil o'qishi kerak. Ana u psixolog bo'ladi. Bizda siz trener bo'lasiz, spiker bo'lasiz, tabib bo'lasiz, lekin psixolog emas, azizam.